Oldingi videoyim hazil tariqasida edi. Ozish uchun og'izga skoch yopishtirilmaydi. Ozish uchun sog'lom taomlar iste'mol qilinadi. Bor yo'g'i 35 ming so'm evaziga Healthy Bakerydan olgan mana bunaqa foydali taom bilan rosa to'yasiz, ozishda ham davom etasiz. Qaranglar, qanaqa zo'r, oqsilga, uglevodga, kletchatkaga boy. Hozir sizlar bilan buni yeb ko'rib, qanchalik to'yimliligini sinab ko'ramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Tocar, vai explodir no paredão. Olha que menina louca, olha que mulher agressiva, olha que menina louca, olha que mulher agressiva. Vai novinha, senta, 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 senta. Voy, alhamdulillah, yetarli bo'ldi. Uvillavaraman deydi-yu, 35 minglik ovqatdan даже shunchasi qolib ketdi mana. Sizlar ham bemalol olsanglar bo'ladi. Agar 6 ta zakaz bersanglar, 7-chisi tekin ekan. Agar 10 ta zakaz bersanglar, Toshkent bo'ylab доставка si ham tekin ekan. Foydalanib olinglar, zakaz berib olinglar.